Chan. To'ylar muborak bo'lsin. Kelinimiz chiroyli ham qiyon. Blogerda. Bular torttiradida yuzni. Endi buyon kishini peshonalari yarqiraganda meni tanlaganlar. Tili ham bir qarshi ekan. Shunchami? Ha, o'g'lim, qara, ana ZAGS mashinani pulini so'rayapti. Agar xohlasanglar, kelininglar bloger reklama qilib bersa, nima qilib bersin dedi? Barter, barter. Ha, tekin bo'lar ekan. Stories qo'yib bera olasanmi? Reles dedimi, nima dedi? Kabaralasan, karabalas. Kasabanakrankam. Kalabras. Kalabasabanka. Calibration. Collaboration, ana o'shani qilish kerak. Bo'yli otaxon to'ydiramiz. Aktiv bombacha. Baraka toping o'zi. Yaxshi ham bloger kelin oldik. Boqadi. Boqadi bizni. Ye, ana, so'qimda kelining kelyapti. So'sirday deng. Ha, o'shandayda. O, reklamami deyman? Ya, yana reklama keldi. Kichkina ekan, istoriyagami? Yana shokoladniki, qulubniki olib kelibdi. 10 kundan beri shokoladniki, qulubniki yotibmiz. Yana bartermi? Ha, men kecha mana shuni yeb shatroq bo'ldim, ona. Endi biz sizni nima uchun kelin qilganmiz? Yirtayli. Ol! Yotibdi sasib. A chiqqanmida bir video video kontent qilmaysizmi? Xafa bo'lmang kelin, bu yotishingiz bo'lsa borki, подписка, отписка qilib, ahvotingiz ham tushib ketadi, ishoning. A chiqib reklama qilib pul ishlang, e? Ambassador bo'lsa bir joyda. Ana Jamilani qizi kecha ambassador bo'lib ketdi. Jamila qizi ambassador bo'libdimi? Uni onasi ham ambassador edi. Bilmasa ekan.